Assalomu alaykum, mening sevimli va aziz obunachilarim, qadrli opa-singillar. Siz Lifestyle Uz kanalidasiz. Sizlarni yana kanalimizda ekanligingizdan juda xursandmiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosishni esdan chiqarmang. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi sizlarga taqdim etayotgan liboslar va duvaykalarimiz bir-biridan chiroyli, bir-biridan go'zal, muhtamkor liboslar va duvaykalar. Taqdim etilayotgan libos va duvaykalarimiz eng so'nggi modadagi, eng so'nggi urfdagi liboslardir. Bularning barchasi hozir sotuvda. Qaysi biri sizga manzur bo'lsa, albatta bizga murojaat qilib, buyurtma berishingiz mumkin. Ushbu liboslarni Telegram silkasi orqali kirib, baholarni bilishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telegram silkasini opisaniyada yozib qoldirganman. Yana shuni ham takrorlab o'tishim kerak. Biz bilan hamkorlikda ishlashni istagan obunachilarimiz telefon raqamimiz orqali bog'lanib, murojaat qilishingiz mumkin. Biz bilan birga qoling, bizdan uzoqlashmang. Marhamat, liboslarimizni tomosha qiling. E'tiboringiz uchun rahmat.